Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilari. Mana hozir sizlarga tomga pena quyish 2025-yil may oyining oxirida qanchaga tushyapti deganlarga bir chiroyli video qilib ko'rsatmoqchiman. Hozir Farg'ona viloyati Quva tumanida ishimiz ketyapti, ko'rishinglar mumkin. 8 santimetrga zakaz qo'yganmiz bu yerda. Mana chiroyli qilib ishlari boshlaganmiz. Ustaga bir ko'rsatib qo'yingchi bir quygan joylarimizni. Mana biznikini ustida bemalol yursangiz bo'laveradi. Unaqa ertaga yurasiz, 10 kundan keyin quriydi degan gap so'z yo'q bizda. Aka, bir sakrab ko'rsatib qo'ying. Ko'rishinglar mumkin, hech qanaqa yoriq joyi yo'q. Mana ko'rishinglar mumkin. 8 santimetr quyilgan xolos. Mana chiroyli holatda bitgan. Burchaklari bilan ko'rishinglar mumkin. Mana ustida bemalol yursa ham bo'laveradi. Muammosi yo'q. Xudo xohlasa. Endi narxlarga keladigan bo'lsak, agar tagidagi materiallari bilan bo'ladigan bo'lsa, 1 kvadrati 5 santimetr bo'lganda 38 ming so'mga aylanadi. 8 santimetri esa 43 ming so'mga aylanadi. 10 santimetri bo'ladigan bo'lsa 48 ming so'mga aylanadi. Agar tagidagi materialini olib bersanglar 35 ming, 40 ming, 45 ming so'mdan qilyapmiz. Piltalarga kelishgan holda, firmalarga kelishgan holda vodiy bo'ylab shu narx. Andijon, Namangan, Farg'ona bo'ylab shu narx bir xil. Toshkentlarga kelishilgan holatda объем kattaroq bo'lsa, chiroyli narxda qilib beramiz. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Mana tekis holatda bo'ladi shunaqa. Mana ko'rishinglar mumkin, mana shu yerlar bitgan 8 santimetr. Tagiga nima solinadi deganlarga mana shu tagiga material. Ko'pchilik buni salafan, ana shunaqa narsa solib qo'yayotgan, salafan solinmaydi. Bu o'zidan suvni o'tkazadi, penani mustahkamligini oshiradi. Penani o'zi gips, sement penani o'zi qoladi bunda. Og'ir bo'lib ketadi deganlarga, lekin buni kvadrati 1 kvadrati 5 santimetr quyilganda 18 kilodan 15 kilogacha qoladi. 10 santimetr quyilganda 22 kilo, 25 kilo bo'ladi 1 kvadrat joyisi. Unaqa og'ir bo'lib ketmaydi. Mana ko'rishinglar mumkin ish jarayonlarini. Kimga shu tomga pena quyish xizmati qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib bemalol zakaz beraverasizlar. Mana ishimiz sifatiga 100% garantiya. Buni afzalliklari issiq sovuqni zo'r ushlaydi. Hali ko'pchilikda tunuka qilingan, issiqni o'tkazib yuborayotgan uylarga zo'r bu. Umuman issiqni o'zidan o'tkazmaydi. Qishda uyni ichidagi issiqni chiqarib yubormaydi. Mana ko'rishinglar mumkin объемni 240 kvadratli joyimiz. Namesidan tashqari uyda o'zi 240 kvadrat. Mana bu yoqlar bitgan, bu yoqlar sekin ham bitirib ketyapmiz. Bizlarga faqat sharoit qilib beradigan bo'lsanglar, to'k suv bo'ladi. Hozir bu yerda suv jicha tanqis ekan, o'shangacha dam olib qolyapmiz. Shunaqa gaplar, aziz YouTube kuzatuvchilar. Kimga videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasizlar kanalimizga.